Ko'rinib intizor kutilgan hilol kirib keldi mana qutlug' Ramazon rahmat buloqlari joshgaydir zilol soqiy bo'lur unga Robbimiz Rahmon ma'lumki Ramazon oyi boshqa oylarda bo'lmagan ulug' fazilatlari va qator xususiyatlari bilan ajralib turadi quyida ularning ba'zilarini sanab o'tamiz Ramazon shunday qadrli va g'animat oyki unda tutilgan ro'zaning savobini bevosita Alloh taoloning o'zi beradi Unda qilingan umra savobi haj savobiga tengdir. Bu oyda mo'min bandalarning kichkina gunohlari o'z-o'zidan kechirib yuboriladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Agar katta gunohlardan saqlanib yurilsa, 5 vaqt namoz, juma namozi o'zidan keyingi juma namozigacha, Ramazon kelgusi Ramazon oyigacha o'rtada qilingan gunohlar uchun kafforat bo'ladi." Kim Ramazon ro'zasini farzligiga iymon keltirib, savobini umid etib tutadigan bo'lsa, uning ilgari qilgan gunohlari albatta mag'firat qilinadi. Ramazonda shayton va jinlarning ashaddiylari kishanlanadi. Do'zax qopqalari yopilib, jannat darvozalari ochiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ramazonning birinchi kunidan shaytonlar va jinlarning ashaddiylari kishanlanadi. Do'zax qopqalari yopilib, ularning birontasi ochilmaydi. Jannat darvozalari ochilib, ularning birontasi yopilmaydi. Bir farishta: "Ey yaxshilik talabgori, savob ishlarga kirish. Ey yomonlik talabgori, gunoh ishlardan tiyil" deb nido qilib turadi. Bu oyda yana Alloh marhamati bilan do'zaxdan qutulish bordir. Bunday fazilatlar uning har bir kechasida mavjuddir. Unda ming oydan ko'ra yaxshiroq qadr kechasi yashirilgan. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Laylatul qadrni Ramazon oyining oxirgi 10 kunligidagi tog' kechalaridan izlanglar." Bu oyning ro'zasi bilan mashg'ul bo'lgan ro'zadorning og'zidan keladigan noxush hid Allohning nazdida mushkdan ko'ra yaxshiroq hisoblanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Ro'zadorning og'zidan keluvchi noxush hid Alloh nazdida mushkdan ko'ra yaxshiroqdir." Alloh taolo ro'zadorlar uchun tayyorlab qo'ygan jannatini har kuni qayta-qayta yasatib turadi. Hadis Qudusiyda aytilishicha, Alloh taolo ro'zadorlar jannatini ziynatlar bilan to'ldiradi va unga qarab: "Bandalarim mashaqqat va azorlardan qutulib, sening huzuringga kelishlariga ozgina qoldi" deydi. Farishtalar ro'zadorlar haqqiga to ular og'izlarini ochgunlaricha istig'for aytib turadilar. Bu oy xayr ihson oyidir. Zero payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdek zot bu oyda boshqa oylarga qaraganda ham sahiyroq bo'lib ketardilar. Buxoriy rivoyat qilgan hadisda aytilishicha, u zot sallallohu alayhi vasallam insonlarning eng sahovatlisi edilar. Ramazonda Jibril alayhissalom yo'liqqan paytda esa yanada sahovatliroq bo'lib ketardilar. Bu oy Qur'on tilovati, zikr va istig'for oyidir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu oyda Qur'onni to'liq holatda Jibril alayhissalom nazarlaridan o'tkazib olar edilar. Vafot topadigan yillarida esa Allohning kitobini bu ulug' farishta nazoratlaridan 2 marta o'tkazib olganlar. U zot Ramazon oyida Qur'on tilovatini kuchaytirib, tungi namozdagi qiroatlarni uzaytirar edilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning yo'llarini mahkam ushlagan salaf ulamolari bu oyda Qur'onni bir necha bor xatm qilib chiqishardi. Ulardan ayrimlari xatmni har 5 kunda tugatsalar, ayrimlari 3 kunda xatm qilardilar. Bu oy tungi namozlar, nafl ibodatlar oyi hamdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ramazon kechalarini ibodat bilan o'tkazib chiqardilar. Qachon uning oxirgi 10 kunligi kelsa, oila a'zolarini hamda namozga kuch yetadigan kattayu kichikni uyg'otardilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning uyda o'qiydigan nafl ibodatlarini Ramazonda masjidga chiqib, jamoa ko'z o'ngida 3 kun mobaynida o'qiganlari u zotning bu oydagi tungi namozlarga kuchli e'tibor qaratganlaridan darak beradi. Sahobalar bu oyda u zotning nafl namozlarga bo'lgan e'tiborlarini ko'rib, uni o'zlariga doimiy odat qilib oldilar. Bu yaxshi odat salaflar zamonidan to hozirgi kungacha yetib kelmoqda. Bu tungi namozlar onamolar istilohida taroveh deb nomlanadi. Luqmon Hakim o'g'liga qilgan nasihatlarida quyidagilarni aytgan: "Ey o'g'lim, qorningni haddan ziyod to'yg'azganingda fikr uyquga ketadi, hikmat tildan qoladi. A'zolarda esa ibodatdan zerikish yuzaga keladi. Bir hikmat ahli
nafsimni nima bilan bog'layin deb so'ragan kishiga shunday javob bergan: nafsingni ochlik va tashnalik bilan bog'lagin. Shon, shuhrat va obro' e'tibor ortidan yugurishni bas qilish orqali uni Alloh oldida xor qilgin. Nafsing oldida doimo hushyor turish bilan uning zararlaridan saqlangin. Uning orzularga qarshi chiqib, tahlikalardan qutulgin. Abu Bakr ibn Abdulloh al-Muzani shunday degan: Alloh taolo quyidagi 3 sinf insonni sevadi: kam uxlaydiganlarni, kam yeb ichadiganlarni, kam istirohat qiluvchilarni. Abu Sulaymon Doroniy shunday deydi: kechki ovqatdan bir luqmani kam yeyish men uchun tonggacha butun kechani ibodat bilan o'tkazishdan yoqimliroqdir. Chunki ochlik Allohning xazinasidir. Buni faqat sevgan qullariga beradi. Sahl Tustari shunday deydi: ko'p ovqat yeydigan kishi 3 holatda tanqid qilingan. Agar ibodat ahlidan bo'lsa, bo'shashadi. Mehnatkash bo'lsa, ofatlardan qutula olmaydi. Bir narsa ishonib topshirilgan kishilardan bo'lsa, Alloh roziligi uchun nafsi oldida adolatli bo'la olmaydi. Dar haqiqat, Rasul alayhissalom shunday marhamat qilgandilar: jannatning eshigini ochlik orqali qoqishda davom eting.